Внимание! Jang referisi Michael Martin. Demak, Amirxon Alixo'jayev hamda Magomed Saliyev qarama-qarshiligini kuzatamiz, do'stlar. 74 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Barchasi tayyor va birinchi raund boshlandi. Biroz avval dog'istonlik jangchi deb adashibman. Chechenistonlik jangchi ekan, Ahmad klubidan. Demak, birinchi raund start oldi, low kick bilan boshlab berdi Magomed. Ha. Magomed Saliyev 15 ta jang o'tkazgan. 11 ta g'alaba va 4 mag'lubiyat. Alixo'jayev esa 12 ta g'alaba. Oyoq zarbalari yaxshi ishlayapti. Mag'lubiyat. Oo, yaxshi vaziyat, yana bir. Oo, davom ettirishi mumkin. Aylanma zarba. Tarix. Oo! Qanday kutilmagan nokaut, do'stlar! Oh! Uh, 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 uh. Albatta, kutilmagan zarba doim og'irroq bo'ladi. Kutilmagan zarba doim og'irroq. Jangni qanday boshlagan edi. Hujumga o'tib, himoyani ustida. Turishga harakat qilyapti endi hamyurtimiz. Bu albatta jangchi instinkti. Lekin biroz dam olish kerak. Magomed Saliyev ham hozir raqibga hamdardlik bildiryapti. E'tibor bering. Ko'zini uzgani yo'q raqibidan. Takroriy lavhani tomosha qilamiz. Yaxshi ketayotgandi hammasi. Mana shu zarba nuqta qo'ydi hammasiga. Deyarli Amirxon g'olib deb o'yladik. To'xta, to'xta. Menimcha, bu nokaut arenani muzlatib qo'ydi shunchaki. Albatta, do'stlar, bu professional MMA, mana shunday birgina zarba jang taqdirini hal qilib qo'yishini bot-bot takrorlagan edik. Umid Yaxshi, qilamiz. yaxshi boshlagan edi Amirxon va Umid qilamiz. Amirxon Alixo'jayev katta liga bilan shartnoma imzolab qo'yganini aytgandi. Mana shu mag'lubiyat unga ta'sir qilmaydi degan umiddamiz. Albatta, sog'liq muhim. Tezroq albatta g'alabali seriyaga qayta oladi degan umiddamiz. Magomed Saliyev o'zining 12 g'alabasini qo'lga kirityapti, do'stlar. И в данном поединке зафиксирован K.O. Победу нокаутом одержал Ахмат Грозный, Чечня, Магомед Салиев.